алейкум, азиз телетамошабинлар. Бүгінгі күнде мемлекетімізде тадбиркорлик фаолиятини ривожлантиришга қаратилаётган эътибор аҳоли бандлигининг таъминланишида ҳам, иқтисодиётимизнинг ривожланишида ҳам муҳим омил бўлаётир. Тадбиркорларга кўрсатилаётган амалий ёрдамларни янада кўпайтириш, улар фаолиятидаги тўсиқ ва муаммоларни ўз вақтида бартараф этишни таъминлаш мақсадида муҳтарам президентимиз Шавкат Мирзиёев 2019-йилнинг 14-май куни тадбиркорлик фаолиятини қўллаб-қувватлаш ва ҳимоя қилиш тизимини тубдан такомиллаштириш чора-тадбирлари тўғрисидаги фармонга имзо чекди. Хурматли телетомошабинлар, бугун студиямизда Ўзбекистон Республикаси Бош вазирининг Амударьё туманидаги тадбиркорлар мурожиатларини кўриб чиқиш қабулхонаси мудири вазифасини бажарувчи Акбар Хўжамуротов иштирок этиптилар. Акбар ака, студиямизга хуш келибсиз. Акбар ака, мухтарам президентимизнинг 57-18 сонли фармонининг мазмун моҳияти ҳақида гапирб берсангиз. Кейинги йилларда республикамизда тадбиркорликни ривожлантириш, инвестицияларни жалб қилиш ва бизнесни юритиш учун қулай муҳит яратиш, тадбиркорларнинг қонуний манфаатларини ҳимоя қилишнинг ҳуқуқий кафолатларини мустаҳкамлаш соҳасида кенг кўламда ишлар амалга оширилди. Жумладан, солиқ тизими тубдан ислоҳ қилинди. Рухсат берувчи ҳужжатларни олиш тартиби сезиларли даражада соддалаштирилди. Tadbirkorlik subyektlarida tekshirishlar bekor qilindi. Shu bilan birga tahlillar hozirgi vaqtda aholini tadbirkorlik faoliyatiga yanada kengroq va faol jalb etishga to'sqinlik qiluvchi, birinchi navbatda davlat organlarining tadbirkorlar bilan muloqot qilishining amaliy va shaffof tizimi mavjud emasligi bilan bog'liq bo'lgan bir qancha salbiy omillar saqlanayotganligini ko'rsatadi. Xususan, birinchidan tadbirkorlarni qabul qilish va murojaatlarni ko'rib chiqishning yagona tizimi mavjud emasligi. Bu esa yuzaga kelayotgan masalalarni to'liq qamrab olish, tezkorlik bilan hal etish imkonini bermayotganligi, tadbirkorlarning muammolari va murojaatlarini hal etishga yuzaki munosabatda bo'lish holatlari mavjudligi. Ikkinchidan, mavjud tizimni muammolarini tahlil qilish ishlarining samarali amalga oshirilmasligi, aholining tadbirkorlik faolligini oshirish va ishbilarmonlik muhitini yaxshilash masalalarini sifatli hal qilish imkonini bermayotganligi. Uchinchidan, tadbirkorlikni rivojlantirish va qulay investitsiya muhitini shakllantirishga to'sqinlik qiluvchi muhim muammolarni aniqlash va hal etish bo'yicha vazirliklar, idoralar, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatini muvofiqlashtirishning ta'sirchan mexanizmi mavjud emasligi. To'rtinchidan, davlat va xo'jalik boshqaruvi organlari rahbarlari tomonidan tadbirkorlar bilan bevosita muloqot qilishga, shuningdek ularning qonuniy talablarini aniqlash va tezkorlik bilan hal etishga hamda muammolarni bartaraf qilishga yetarlicha e'tibor berilmayotganligi va beshinchidan, tadbirkorlarning murojaatlari bilan ishlashda ayniqsa joylarda hali ham byurokratik to'siqlar va g'ovlar uchrab turganligi. Mana shu kabi salbiy omillarni bartaraf etish, tadbirkorlarning, shu jumladan chet ellik investorlarning murojaatlari bilan ishlash sifati va tezkorligini oshirish, ular bilan ochiq va to'g'ridan to'g'ri muloqotni ta'minlash, ularning qonuniy talablarini amaliy va samarali ro'yobga chiqarish va muammoli masalalarni hal etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 14-maydagi 57-18 sonli tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va himoya qilish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasining vazifasi nimalardan iborat? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yuqorida aytib o'tilgan farmonida tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari faoliyatining asosiy yo'nalishlari belgilab berilgan. Bular quyidagilardan iborat. Tadbirkorlik subyektlarini hamda chet ellik investorlarni qabul qilish, shu jumladan videokonferensiya aloqa vositasida va sayyor qabullarni o'tkazish, tadbirkorlik subyektlarining, shu jumladan chet ellik investorlarning huquqlari va qonuniy manfaatlariga rioya qilinishini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirishga to'sqinlik qilayotgan muammoli masalalarni ko'rib chiqish va mavjud byurokratik, shu jumladan yer uchastkalari va binolar, kreditlar ajratish, ruxsat beruvchi hujjatlarni olish masalalaridagi to'siqlarni bartaraf etish, tadbirkorlikni rivojlantirishga va chet el investitsiyalarini jalb etishga to'sqinlik qilayotgan tizimni muammolarini monitoring qilish, umumlashtirish va tahlil qilish, shuningdek bu sohadagi qonun hujjatlarini takomillashtirish bo'yicha takliflar tayyorlash, tadbirkorlarning muammolarini hal etish maqsadida ularni qabul qilish, umumlashtirish, monitoring olib borish va nazorat qilish uchun samarali platforma joriy etilishini nazarda tutuvchi biznes-gov.uz yagona interaktiv portali faoliyat ko'rsatilishini ta'minlash,
Балардан ташкар тманда фалиятын вақшынча тоқтаткан, фалият юртмайаткан карханалар. Шуныңдек, бош турган объектлар фалиятын тиклаш ишларда хам кабылхананын муафиқлаштыруучу вазифалары мавжуд. Акбар ака, кабылхана ташкил кылынганлыгына аз фурсат болушуна карамастан, тадбиркорларыбыз кабылханага мурожаат кылып, өз маселелерге тегишлича ечим топмоктолар ва мана шу маселелер ва ечимлер барасында хам кеңирок токтолуп өтсөңүз. Бүгүнкү күндө кабылхана фаалиятын самаралуу ташкил этиш, аныкланган муамаларды тахлил кылыш жана аларды хал этиш боюнча туман идараларынын вакилдеринен ибарат ишчи гурух таркиби, штаб таркиби жана тадбиркорлор мурожаатларын көрүп чыгыш, şu cümleden чет элдик инвесторлорду кабыл кылыш үчүн вакалаттуу органдар вакилдери ройхаты тастыкланды. Тадбиркорлор мурожаатларын көрүп чыгыш кабылханасы өз фаалиятын башлаганына аз муддат болушуна карамастан Туман ишбилармандарынын муаммаларга ечим тапышта өзүнүн мунасып кыссасын кошмактылар. Şu дәвргә кадәр кабылханага тадбиркорлор тарабынан 15 та мурожаат келип түшти. Уларнын 12 тасы өргөнүлүп, 5 та мурожаат şu жайнын өзүдө. 5 тасы тегиштүү ташкилатларга юбарыш аркылуу ижобий хал этилди. 2 та тадбиркорго түшүнүштөр берилди, 3 та мурожаатлар жүзөсүнөн эсе ижра жараялары алып барылмакта. Jumladan Narim Saxi oilaviy korxonasining Baxtidiyorbek Baxtjon oilaviy tadbirkorlikka oid qilgan murojaatlari tuman hokimligi, mahalla xayriya jamoat fondi va mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorligida o'rganib chiqildi va bu muammolar 5 kun muddatda o'z yechimlarini topdi. 3 ta tadbirkorning bankdan imtiyozli kredit olish bo'yicha murojaatlari ijobiy hal etildi. Ba'zida asossiz yoki turli tushunmovchiliklar asosida ham murojaatlar bo'lib turadi. Bunday vaqtda qabulxona xodimlari tomonidan murojaatchiga amaldagi qonunchilik asosida tushunchalar beriladi. Shu vaqtga qadar bu shaklda murojaatlarning ikkitasi o'rganilib, yo'l yo'riq ko'rsatilib, zarur tushunchalar berildi. Hozirda qabulxona qarshida biznes.uz yagona interaktiv portali faoliyat ko'rsatmoqda. Portalda murojaatlar va ularning hal etilish sanalari hamda holati aks ettirilib boriladi. Bu muammolarning hal etilishida qabulxona tomonidan nazorat olib borishning samaradorligini oshirishda katta ahamiyatga ega. Qabulxona tomonidan tadbirkorlikni rivojlantirish, kichik biznes subyektlariga ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish, muammolarini bartaraf qilish yuzasidan targ'ibot tashkilot ishlari ham olib borilmoqda. Jumladan tumanda kichik sanoat zonasida faoliyat yurituvchi 15 nafar tadbirkor, bundan tashqari Mang'it shahridagi 6 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida jami 60 ga yaqin tadbirkorlar bilan sayyor qabullar o'tkazilib, tushuntirish targ'ibot ishlari o'tkazildi. 2019 yil 15 avgust kuni qabulxona tashabbusi bilan tumandagi jinoyat ishlari bo'yicha, fuqarolik ishlari bo'yicha, ma'muriy ishlar bo'yicha, iqtisodiy ishlar bo'yicha sud raislarining bosh vazir qabulxonasida sayyor qabuli tashkil etildi. Qabulda sud raislari tomonidan 6 ta tadbirkorlarga o'zlarini qiynab kelayotgan muammolarning yechimlari bo'yicha tushuntirishlar berildi. Бүгүнкү күндө тадбиркорларыбызды көбүрөөк кайсы маселелер ойлантырыпты? Улар кандай муаммолор менен көбүрөөк мурожаат кылышыпты? Бүгүнкү күндө кабылханага келип түшкөн мурожаатлардын 4 таси кредит алыш, 5 таси курулуш ва кадастр hujjatlarini алыш, 1 таси электр энергиясы, 1 таси фермер хожалыгы маселелерде ва башка маселелерде мурожаат кылынган. Акбар ака, айтыңчы, тадбиркорларның мурожаатларын көрүп чыгыш кабылханасында тадбиркорлык фаалиятын энди жолга коймокчы болганлар үчүн кандай яңгылыклар бар? Яни уларга жол жоруклар көрсөтүш үчүн кандай ишлер амалга ашырылмакта? Бүгүнкү күндө кабылханада Сауда санаат палатасынын тадбиркорлукка көмөктөшүү марказы ходимдары хам дайыми биз менен бирге менен хамкорлукта тадбиркорлорду кабыл кылмактылар. Улар тарабынан тадбиркорлукту башташ ниетте болгон фукараларыбызга кең түшүнтүрүштөр берилмакта. Акбар ака, студиямызга яна бир бар хуш келипсиз. Ташрифиңиз ва мазмунли сухбатиңиз үчүн ташаккур. Рахмат. Бүгүн биз менен студиямызда Өзбекстан Республикасы Баш вазиринин Амударё тумандагы тадбиркорлор мурожаатларын көрүп чыгыш кабылханасы мудири вазифасын бажаруучу Акбар ака Хожамуратов болду. Акбар ака, мазмунли сухбатиңиз ва берген жоопларыңыз үчүн сизге ташаккур. Şu менен биз бүгүнкү сухбатыбызды якунлайбыз. Көшкүнчө хайр, саламат болуң.